Assalomu alaykum, hormanglar, chorvashixozlar, aka ukalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Ukalar, sizlarga yana yangiliklarni dodasi, xudo xohlasa, chorvachi bo'ladi. Qozog'istondan qo'ylarimiz kelgan, ukalar. Eng kichkina вес lari 75 kilo, katta вес i 100 kilogacha bo'lgan qora qo'chqorlarimiz, Edilbay bor, ichida Sorisi bor. Ko'rishni mumkin mana, ukalar. 160 ta. Оптом. Bir joyda ham gaplashamiz, donaga ham gaplashamiz. Ko'ringlar, akalar. Tashqi nomerlarni qoldiramiz, telefon qilsanglar, aloqaga chiqsanglar. Donaga ham, оптом ga ham bor. 7 milliondan 10 milliongacha bo'lgan qo'ylarimiz hammasi. Voy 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 voy, mashalloh, вообще. Bularni qaranglar, voh. Mana, akalar. Badanimni ko'ringlar, voy mashalloh. Qo'yimiz juda ko'p keldi, akalar, Qozog'istondan kirib keldi. Bemalol aloqaga chiqib. Zo'rdan zo'ri bizada, akalar. Xudo xohlasa, aloqaga chiqib qolasizlar. Kimga nechta kerak bo'lsa, доставка lar ichida, доставка lar bilan qilib beramiz, akalar. Hammanglarni kutib qolamiz. Pastdagi nomerlarga telefon qilsanglar, aloqaga chiqamiz. 24/7 aloqadamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kuzatishda davom etinglar.